2,5 ming pulimiz bor. Qolganichi? Qolgani 1 yil. Ana 2,5 mingga mana do'stlar. 4 ming o'zi salkam o'zining narxi bo'lib qolyapti unda. 3,5 ga beravering. Topding aka, musofirda yurib yurtdoshlarimiz qiynalib pul topyapti. Keyin qo'lni bering. Epika so'ragan do'stlarimiz, mana sizlar uchun Epika. 5 ming puli boriga 10 kelishora. 5 ming puli borga kelishyapmiz. Ezo. 4 mingga. Ketdi. Ana 4 mingga ham variantga berilyapti. Gentra. Qadrli do'stlar, Vodiy Media kanali obunachilarimizning iltimoslariga binon avtomashinalari chiqaryapmiz. Demak, 5 ming pulimiz bo'lsa bo'laveradi. Qanchaga beryapmiz? 5-6 ming pulimiz bo'lsa mana variantga Cobalt do'stlar. 5200 kami bor. Ana, arzonga ham bor ekan-e. 6000 pul bo'lsa beriladi. Qanchaga beramiz? 4000 puli borga. Mana. Ana 2500 pulimiz bo'lsa 1 yilga variantga mana do'stlar, Matiz. Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, barchalaringizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Qalay, kayfiyatlar a'lo darajadami, tuzumsizlar? Bugun haftaning juma kuni Andijon mashina bozoriga keldik va sizlar iltimos qilgan avtomashinalar. Diqqat qilinglar. Gentra, Cobalt, Nexia, Spark, Damas va Matiz avtomashinalar, pul topar avtomashinalar. Xullas, sizlar iltimos qilgan har bitta avtomashinalarning narxlari haqidagi ma'lumotlarni yig'ib ulguryapmiz. Xudo xohlasa, mana obet bo'ldi. Havolarimiz isib ketyapti. Albatta, video roligimiz yoqsa like bosib, kommentariyada o'z fikringizni yozib qolasiz degan umiddamiz. Kamina Zuhriddin Turg'unov sizlar bilan. Biz bilan birga bo'ling, Vodiy Media kanali doimo sizlar uchun ishlaydi. Kimi 12-chi yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz. Kraskasi tozami aka? Kraska tozami? Toza kraska. Kraska toza. Mana balonlari yap yangi, saka diskali. Ikkinchi paytsami bu? Konditsioner, gidravlika motorlari a'lo darajada, metan o'rnatilgan, energy akkumulyator. Mana do'stlar. Kimin? 2010 aka bu. 2012 deyishdi-yu hozir aka. Ha, 2010 ekan bu. Do'stlar, uzr. 209 ming yurgan. Salon qaryalgan. Salon a'lo darajada, tashqarisi ham zo'r. Orqa ochiqmi aka? $65 mi aka bu? $65 temir metan balon. Zapaskasi bor. Dokumentlar joyida aka? Kimyon. Kraska toza. Besh yarim ming kami bor mana bu. Uz Avtotrans yo'lovchi tashish xizmati. Sankt-Peterburg, Toshkent, Moskva, Toshkent, Moskva, Tojikiston yo'nalishi bo'yicha yo'lovchi va pochta olib ketish, olib kelish xizmatini yo'lga qo'yganligini e'lon qilamiz. Murojaat uchun telefonlar ekraningizda. 2011 kraskasi toza, qadrli do'stlar, Spark. Ikkinchi pochta. Saka diskali balonlari yap yangi. Mana. Konditsioner, gidravlika, reduktor, motorlari a'lo darajada, energy akkumulyator. Shoxlik. Chexol Lelioni. Yurgani 152 ming yurgan. Mana.
65 tane temir metan balon, zapaska balonu bor. Aka neç pul deyapız bunu? Beş yarım olsa yetti yarım. Aka beş yarım deyap diyor. Ya bana olsa yetti yarım. Bunası beş yarım. Bu beş yarım ha? Gap ya. Satırı verdik ya onda. Ha. 700 liraya bir altı gibi okumak diyor. Variantke beri yapız mı? Variantke beri yapız mı? Yok, fakat ne hakkı? 5 yarım. Kama var bana. 2013 yılda işlem çıkardı. Mamalası yok mu? Spark hafta başlamamız. Dediği kul koyup verirdi mi? Nasırını kent oraya bağırıp. Su nasırıya alıp ekleri değil. Balonları yaptı. Bir sürüsen dese, bir oraya sıkıldı. Kraska toza ha? Kraska toza. Ana. 2013. Çıxol. Birinci soru mu yürgen? Birinci başlısa mı bu? Birinci başlısa. Kondisyoner. Без кондиционер. Гидравлика. Делькор аккумулятор. Вади медиа. Орхан очелик тоғи. Вади медиа канал. Ассалому алейкум. Чачам япсизлами? Мана запаска баллони янги. 2013 dedik, 104 min yurgen, kraskas toza, metan ornatılmagan, tura lavalonu yangi, zapaskası bor, dokumentları joyda. Neç pul de yapmış toga? 5700 de yapmış. 5700 de yapmış, kamı bora? Hop boladı. Variantken beri yapmış mı? Fakat nakit pul. Hop. Beri aramız, variantken beri aramız. Berada peoni var. Berada nech pulga beryapmiz? Kelasham 3000 bo'lsa beraveraman. 3000 bo'lsa beriladi. Xo'p bo'ladi. 2011-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz. Qadrli do'stlar, Andijon, Andijon avtomashina bozorimizdan ko'proq, eng ko'p so'ralgan avtomashina Spark bo'lganligi uchun imkon boricha bugun Spark avtomashinasini ko'proq chiqaramiz. 2011 kraska toza, mana saka diskalik va balonlar yap yangi. İkinci pozisiya. Mana. Kondisyoner, gidravlika. Motorlar alo darajada, enerji akkumulyator. Akkumulyatorlar. Motorlar alo darajada, ko'rsatib chiqamiz. Mana 2011 chexol va lelioning. Aka yurgani qancha edi? 83 ming yurgan. 83 ming yurgan. Qamat beraymi? Ko'rpas. Mayli. Mashina nomeri yo'qolgan. Mana shu bog'ga jamoat atrofida. Şunu görüyen bilgiler. Geçti gelir bursa, haber veriyle soyu izin var aga. 65 tane temir metan balon. Zapaskası var. Zapaskası tutma gene gene aga. Zapaskası tutma gene. Yap yani. Ayın ne gelir herhalde? Gene kalan bir şahsı bela. Aki neç pul dedi bunu? Buna aki 6000 lira. 6000 kamı var. Mana Spark so'ragan do'stlar uchun Spark avtomashinamiz. 1981-yilda tug'ilgan. 6 yil. Variantga beramizmi? Naqd beraman. Naqd bo'l. Bo'ldi. Mana do'stlar, Nexia 3 ta ukasi Spark. O'sha rangdagisi. Mana bu ham 2019, yap yangi. Kraska toza mi bunda aka? Kraska toza. Saka diskali. Nechinchi pozitsiya bu?
Turunch paysi avtomat korobka deyman. To'g'rimi? Oldi yopib ekan. Turunch paysi. Oho. Oyli. Captivani bolasiz Spark. Zo'r. Mana chexol poliga yurganini ko'rsatamiz. Kalt qani aka, kalt yo'q ekan. Avtomat korobka. Ehey. Anjo mashina bozorida mana Spark so'ragan do'stlarimiz uchun Sparklar ham xudo xolisa kamida 10 ta olamiz. Maqsad shu. Aka bu kalt qani kalt yurgani qancha? Yurgani 23 ming yurgan. Ondan ochamiz. Qani, sal uzoqroqdan oldiga. 2019-yil avio bor ekan. 2019-yil avio, mashinani kimga bor? Abis sormiz, konditsioner. Gidrolika, mana bu yog'i endi motorlar yap-yangi. Akkumulyatorlari ham yap-yangi 2019 bo'lgandan keyin albatta shunaqa bo'ladi. 23 ming yurgan xolos. Orqasini ham ochamiz aka. Shoxlik, shoxni aytmoqman. Man zapasga bo'lmoq tushmagan. Yap yangi. Bu aka 9 ming dollar. Bu ham yamini bersa, buni ham bera olamiz. Yer 9 mingga qimmat u aka. Endi bularning naqalari bor? Nimalari bor? Piska, piska. Ha. Ruxsat nomalari. Xo'p. Mana des, zo'r. Yamini 2019 kraska toza 4% meta o'rnatilmagan saka diskalari xullas xo'p lekin qimmat lekin buni sharoitga beryapmiz variantga 4000 puli borga mana 2012-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz kraskasi toza ikkinchi pozitsiya konditsioner gidrolika motori metan o'rnatilmagan shekilli metan o'rnatilmagan ekan saka diskali mana balonlari yap yangi shoxli aka yurganini ko'rsatib o'raylik Chexol polik bor. 128 ming yurgan. Ha. Orqani ham ochib o'rang kerak. Sabiy, to'ylarga qo'yiladigan mana. Qolaman degan. Buning har bor keldi. Buni. Kim mashinasini nomini ijaraga bo'lsa tezlik kerak edi. Ikkinchi bozor hozirlanadi. Dokumentlari joyida do'stlar. Aka bunu nech pul dedik? Aka nech pul dedik buni? Nech pul dedik buni? Nech pul dedik? 5800 kami bor. 5800 kami bor mana do'stlar Spark. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinamiz MX. Lux. Ana do'stlar. Lyuks konditsioner, gidrolika, uchtalik motor. Shunaqami yo adashdim? Mana akkumulyatori. Kraskasi toza ekan.
Mavki tosh tekkan ekan. Yo'lda yurganda uchib kelib tekkan. Chexol, polik, lelyonim. Brizot mishmi yurgan va Xo'p aka. Hozir $65 ya aka bu. Zapas kavaloni ham bormi? Bor, yangi zapas kavaloni. Qanday ko'rinadi? Qanday ko'rinadi? Ochelikchi. Zapas kavaloni $65 temir metal balon, dokumentlari joyida. Kraska toza. 2009-yilda ishlab chiqarilgan, 163 000 yurgan. Mana do'stlar. Bunu neç pul dedi ya ki? 4000 ge kama bu? 2,5 bin derse 1 yılge variant gelerek. Ana 2,5 bin pulumuz bulsa 1 yılge variant ge mana dostlar. Matiz. Lasetini koyandik sotu vardık diye yapsın mı? Gap yok. Kança getti? 6300 ge. Vodi Media kanalına koyandik yana satıldı. 6300 ge. Lasetti. Mana bir yam satıladı. Matiz bu ha? Matizligini ko'rib turibdi. Shunaqa hazil-huzul qilamiz, kayfiyatlarni ko'taramiz, issiq o'tganligini sezdirmaymiz. MX 2009. Kraskasi toza. Kraska toza. Ana. 3 tali motor. Gidrolika 5 konditsioner. Konditsioner bor. Konditsioneri bor. Uzr. Kraskani toza dedik. Mana do'stlar, MX YouTube'ga qo'yadi. Nima elasizlarni? Vodiy Media. Kimadi shekilli, bilmadim endi uni. Mana chexol, polik, lelyonim va yurgani 166 000 yurgan, audio sistema, radio ishlayapti. $65 ya aka bu. $65 temir metan balon. Zapaskasi bor. Dokumentlari joyida. 2009 dedingmi? 2009. Kraska toza, yurgani 166 000 yurgan. MX. Nech pul dedik? 4300 kami bor. Variantga beryapsizmi? Faqat naqd pul. Xo'p bo'ladi. Mana qadrli do'stlar, Lasetti avtomashinamiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. 2-chi pozitsiya. Gidrolika, konditsioner. Motorlari a'lo darajada, akkumulyatori ham yangi. Reduktor. Dokumentlar joyda aka? Dokumentlar joyda. Balonlari deyarli yangidek, saka diskali. Mana bu yoq orqani ochib qo'yamiz. Chexol va lili uning. Aka, kaltini ko'raylik aka, yurganini ko'ra olamiz. $155 000 yurgani. O'zida turursinmi?
ikki ayribakli bo'ladi. Yusalim aka bu 90 talimi? 100 tali temir bitan balon. Zapaska baloni ham yangidek, shunga qilingan. Orqa kameralar bor. ...2012-yilda ishlab chiqarilgan, kraska toza, 155 ming yurgan. 100 tali temir metan baloni bor. Nech pul dedi aka? Kraska toza. 8700 kam bor. Variantga beryapsizmi? 4000 pulimiz bor. 6000 pul bo'lsa beriladi. Qanchaga beramiz? 1 yil, 2 yilgacha. Zo'r mana qadrli do'stlar. Variantga. 2005-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinamiz. Mana do'stlar. Saka diskalik balonlari normal holatda. Ikkinchi pozitsiya. Qaniyaki Atlant akkumulyator, gidrolika, motorlar 1.6 motor, reduktor. Ana endi navbat avtomashinamiz ichki saloniga. 2005-yilda ishlab chiqarilgan. Chexol gazon tashlangan, lelyonik bo'lgan. Asilbek Ne'matovning ovozini o'chirib qo'yamiz. 546 ming yurgan. Mana bu yog'lar. Ochoma orqa. Para qo'yilganmi aka bu? Ha, optres to'p qo'yilgan. Yusalimi bu? Zapaska yedirilib ketibdi. Yusali temir metan balon, shunga qilingan. Mana kamerasi bor. 2005. Kraska polni bo'lgan. Ikkinchi pozitsiya yurgani 546 ming yurgan. Nech pul dedik? 5200. 5200 kami bor. Ana, arzonga ham bor ekan-e. 2013-yilda ishlar. 2013da oxiri. Kraska toza. Qani? Mana gidrolika delkor akkumulyator, konditsioner. Ana reduktor. 2013 oxirsi ekan. Balonlar yumshoq balonlar, yangi balonlar. Yumshoq balon, yap-yangi Saka diskalik. Ey qo'y. Sakada industrialning kollejda orqasida ekan. Yog'och bozorining tepasida. 600 bizdi. Xonasi ko'tarilgan tomi yo'q. Do'stlar. Bir xonada yashash uchun tayyorlab qo'yilgan. Chexol. Chamkamiz bor ekan akalar. Qo'yilgan ham bor. Mana. Uch xonada tomi yo'q bo'lgan. 180 ming yurgan. Azizda bir temir gazlari bor toza. Vodi media, aha. 100 salimi bu? 100 sali temir metan balon. Yap yangi, shunga qilingan. Qani uzoqroqdan olib qo'yamiz. 2013 kraska toza. Birinchi pozitsiya. 100 sali temir metan baloni bor, dokumentlari joyida. Nech pul dedik? 8.5 ming kami bor. Kelishamiz. Variantga beramizmi? Yo'q, aka beramiz. Mana 2017-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinamiz. Do'stlar, iltimoslaringizga binoan. Kraska toza.
konditsioner, motorlar yap yangi, mana reduktor meta o'rnatilgan, gidrolika, energiya akkumulyator. Xullas, avtomashinamiz turishidan a'lo darajada o'xshab turibdi. Balonlari mana. Balonlari yap yangi. Chexol polik yurgani 63 ming yurgan. Mana bu sistema 2 airbagli. Bluetooth ham bor magnetofonini. O, Bluetoothli magnetofon a. Zo'r. Ha, paxta gulli choynak ham bor. Choy ham ichasiz. Orqani ochmadingmi? Ochiq, ochiq, ochiq. Ochiq ha, orqa. Gaz balloni ustari. Metan ham bor, ha? Gap yo'q. 100 tali yap yangi temir metan balon. Mana zapaska baloni ham yap yangi, avtomashina xullas a'lo darajada. Endi puli ham a'lo darajada bo'lsa bo'ldi. 2017 60 ming yurgan, kraska toza. 100 tali temir metan balon, dokumentlari joyida. Nech pul dedik? 9800. Qimmat emasmi aka? Variantga beryapmizmi? Variantga. 5-6 ming pulimiz. 5-6 ming pulimiz bo'lsa, mana variantga ko'p bo'ldi, do'stlar. Qadrli do'stlar, 2015 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Mana. Kraska toza. Pozitsiya 2 euro. Ochib o'raylik, aka. Mana konditsioner, gidrolika, akkumulyator qanaqa akkumulyator bu? Atlantmi? Akkumulyatori ham yangi ekan. Motorlari mana. Qatak. Baloni yap yangi. Mana. Qani aka ichkarlarini bitta olib qo'yamiz. Akam avtomashinamizga mehr berib tozalab atyapti. Mana bu yoqda chexol, lilyonim, poligon aka. Yurgani 107. Mana bosishim kerakmi? Yo'q, o'zi mana ko'rinib turibdi-ku, 107. Mana bo'ldi, endi ko'rindi. 107 ming yurgan. Andi sistema bor ishlaydi. Avtomat korobka. Pioner kolonka samoferlari 107 ming yurgan. 88 ming yurgan aka kami bor. Aka orqani ochib yoramiz, ha? Ochmas. Aka yeshigi bilan orqa qatorida texnologiya. 100 tali aka bu? 90 tali temir metan balon. Mana avtomashinamizni pollari, balonlar yap yangi. 2015 107 ming yurgan. Kraska petnosi bor ekan u eshikda. Kapot va eshikda o'zincha petnosi bor ekan. Pioner kolonka samoferi. Xo'p, aka nech pul dedik buni? 8800 kami bor. 8800 ga kami bor. Variantga beryapmizmi? Kelisha olamiz ham. 5-6 ming puli bor ekan. 4 ming. 4 yo'qmi? Bering. Hisob chiqmay qoladi. Chiqmay qoladi. Demak, 5 ming pulimiz bo'lsa bo'laveradi. Qanchaga beryapmiz? Kelishamizmi? Kelishamiz yo'qmi? 5 ming pulimiz bor xullas. Bo'ldi aka. Qadrli do'stlar, Vodiy Media kanali obunachilarimizning iltimoslariga binon avtomashinalari chiqaryapmiz, xususan Inamarka avtomashinalarini ham so'ragan edilaring. Iltimoslaringa binon Inamarka avtomashinamiz 1994-yilda ishlab chiqarilgan BMW avtomashinasi. Mana, kraskasi toza aka.
7-0 Bir ikide cahide 7-0 bar. Kendi açıladı. Kendi. O yüzden açı verin. Doğrusu. Ha. Beton o'rnatilgan. Motorlar haqidagi ma'lumotlarni o'zingiz aytasiz aka. Motori qanaqa? Benzin. Benzin. Ha, Abiom 2 deysizmi? 2. Quvvat qanaqa endi buni aka? Quvvati gaz, benzin 2 litr, mana masalan, ular 1.6, 1.8 deganlarga bu Abiom 2 litr. Ha, bo'ldi. Misol uchun Nexia'larimiz, naqalarimiz 1.6 motor bo'lsa, bu 2 lik. Baquvvat xullas. Gap yo'q. Zo'r. Bir ikkita joyda petno bor xolos, kraska qolgan joyi yaxshi, a'lo darajada. 15 lik baloni ham bor. 15 lik va sakadiskalik. Ratno o'zini baloni. O'zini baloni. Avtomashinamizni ichki holatini sekin asalik bilan sizlarga tanishtirib o'tamiz, mana. Chexoli. Poliga, Lilolima. BMW avtomashinasi. Mana. Sensorli bu aka? Ha, sensor. Sensorli. Mana. Kirib chiqadi. Pioner kolonka. Akkumulyatorini 2011 yil maxsus bor ekan. Akkumulyator yangi. Pioner kolonka katta. Nechiligi endi u? Nima deysiz? Kolonkasi nechiligini bilmaysizmi? Pioner? Yo'q, asl qonli. O. Mana do'stlar. Aka orqani ochamiz-a? Qonini yirtib yirtib. Mana qadrli do'stlar, Yusalimi bu aka? Ha, Yusali. Bu nimaniki bu? O'ziniki? Zapaska baloni bor-a tangida? Bor, bor. Mana. Dankilat balon chiqaraman. Hamma narsasi bor. 1994-yilda ishlab chiqarilgan 2 talik motor, kraska bir ikkita joyda petnosi bor. Aka nechi pul dedingiz buni? Endi olamiz. Menada yashayotganimiz bor. Oldindan zalogi bor. 5.5 ming kami bor. Arendaga. Arendaga deb. Nos kami bor. Ko'p emas. Variantga beryapsizmi aka? Mana BMW kimga kerak do'stlar? Naqd pul? Xo'p bo'ladi. Damas avtomashinasi bo'lsa, agar Bartelga ham bo'laveradi. U yog'ini o'zingizlar kelishasizlar. Xo'p bo'ladi. Mana Lada avtomashinamiz 2016-yil oxiri, 2017-yil. Yili xullas 2016 ekan. 2017-yil chiqqan desa o'xshaydi. Motorlari qanaqa endi buni, aka? Nima degan qanaqa? Ha, 1.6 motormi endi bu? 1.8. Konditsioner. Mana akkumulyatorlari yap yangi. Miralika. Nechinchi pozitsiya bu, aka? Lyuks. Sakadiskalik va yap yangi balon. Yurgani qancha dedik? 32 ming yurgan. Yetgani qo'yasizmi? Bo'ldi, bo'ldi aka. Xo'p, o'tamiz. Xo'p. Mana chexol, polik. Nech pul dedi aka buni? Arni qo'yilyapti. Xo'p bo'ladi. Shunday qilyapti. 13 ming kami bor. Kraska to'g'ri 2016 oxiri 2017 chiqqan mana do'stlar. Bu
Mana Gentra avtomashinamiz boshladik. Syomka qilishi birinchi pozitsiya. Mokri asfalt rangi. Hatta kamiz. Hamma uni qo'yib turib, keyin buroqqa damas olib Konditsioner. Gidrolika. Hozir to'g'a. Akkumulyatorlari ham yangi. Ular smetan o'rnatilgan. Oyo chunki. Kraska toza dediga. Qaytdi. Bo'ldi, xo'p. Bir qarich petno bor ekan, xolos. O'ng yon boshda. Baloni yap yangi. Yurganini ko'ramiz. Mana chexol polik. Lekin yerim bo'lmagan. 442 000 yurgan ekan. Mana. Variantga ham beramiz. Qoyil. Zo'rlarga mashinani qo'yib qo'yamiz. Vodiy media. Yangimi bu? Vodiy bozordan ko'p obunachimiz. 2 barobar ko'p mana. Shunga qilingan. Ko'ngildan chiqarib beraverasiz aka. Nechtalik bu? 100 talik. 100 talik temir metan balon, zapaska baloni yangi. Qani o'sha petno bo'lgan joyini sekin ko'rsatib qo'yaylik. Nasi tozda, boshqa joy toza. Birinchi pozitsiya 2016-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha dedik? 40 nech ming ham ko'rsatyapti. Adashmasam shekli 36 ming. Xullas, birinchi pozitsiya. Dokumentlari joyida. 90 tali temir metan balon, 100 tali temir metan balon. Balonlari yangi, zapaska baloni ham bor. Nech pul dedik? 9.5 mingdan. Qimmat u aka. Lekin variantga ham beramiz. Xo'p bo'ladi. 4000 pulimiz bor. 4000 ga. Ketdi-a? Ana 4000 ga variantga berilyapti. Gentra. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinamiz. Ikkinchi pozitsiya. Kraskasi. Kraska to'lsa. Mana do'stlar. Vodiy media kanali. Vodiy media kanali. Mana. Vodiy bozor. Gidrolika, Vodiy media aka. Ideal, ikkinchi pasta. Ideal. Gap yo'q. Mana. Konditsioner. Gidrolika. Metan o'rnatmaganmizmi aka bunga? Yo'q, umuman metan qo'yilmagan. Metan qo'yilmagan. Baloni yap yangi. Saka diskalik. Ikkinchi pozitsiya dedik. Mana chexol polik leyonim va yurgani 31 ming yurgan xolosmi aka bu? 31 ming xolos. Gap yo'q. Saqlangan ekanda. Dokumentlar joyidan aka? Akammi? Nomida. Sheral Jo'rayev. Ustoz san'atkor. Umrlar uzoq bo'lsin. Metan o'rnatilmagan, zapaska baloni mana tushmagan, yap yangi. 2015, kraska toza. 31 ming yurgan. 31 ming yurgan. Kraskasi toza dedik. Xo'p, ikkinchi pozitsiya. Xo'p, nech pul deyapmiz buni to'g'ri? 12 ming kami bor, a? Variantga beryapmizmi to'g'ri? Yo'q. Faqat naqd pul. Xo'p bo'ladi. Gaz qo'yilmagan. Gaz qo'yilmagan. Mana 2019-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinamiz. Holatini ko'ryapsizlarmi? Bezatilgan. A'lo darajada. 3-chi pozitsiya. Gidrolika. Mana akkumulyator, katta akkumulyator, yap yangi. Reduktor. Konditsioner. Auksiondan 8 million ga yetdi. Kraska toza mi aka?
Aka kraska toza mı yok? 10 yeşigide bor. Ko'p emas. Chihol mana poliklari u ko'rishingiz kerak zo'r-ku. Yurgani 25 ming. Audio sistema ikki ayrimatli. Mana yo'llari. U avtomashinani a'lo darajada ku. 2019. Aka, orqani ochyapmizmi? Orqani ochaylik. Mana kameralari bor. 90 talimi bu? 90 tali temir metan balon. Icha balatroq gapirib o'ryapman ekan. Uzr so'raymiz. Chunki uzoqqa ketib qolyapti ekan, shuning uchun. Qattiqroq gapirmasa eshitmaydi. Paralar qo'yilganmi aka bu o'ziniki emas? 2600 navorot. Ey, gap. 2019 yurgani qancha dedi? 25. 25 ming yurgan. 5 ming puli boriga kelish ora. 5 ming puli boriga kelishyapmiz. Ey, zo'r. 3-chi paytsa. Gap yo'q. Aka. Bo'lishi nech pul dedi o'zi? Naq pulga 9.5 ming. Naq pulga 9.5 mingga 5000 puli bor, 4000 puli bor deylik. 4000 5000 kelish ora. 4000 ga ana kelishyapmiz. Mana. Osha bozorda ekan. Arendaga berdi. Epica so'ragan do'stlarimiz, mana sizlar uchun Epica. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi. Trilogda bor. Ko'p emasmi ish qilib? Yo'q. Mana. Balon yap yangi sakadiskalik. Nechinchi pozitsiya bu? 3-chi pozitsiya. 3-chi pozitsiya. Qani qanday ochardik buni? Ochib yoramiz. Arendaga. O, lyuklari bor 3-chi pozitsiya. Kovrositi, Zindra. Mashinalar bo'lsa arendaga olinglarini o'zingizlar. 2019 avtodega qana. Delkor akkumulyator. 2019 avtodega qana. Metan o'rnatilgan? O'rnatilgan. Italyan. 4-chi pokolenie. 4-chi pokolenie. Motorlar asta ketyapti. Yo'q, bir mashina kerak. Menga saperimiz bor. Sotiyo. 2000 13-chi yil markamiz bor ekan. Mana akalar. Oq svet. Do'stlar. Mana kuja salon. Markamiz bor, rangi oq. Chexol va pol. Mashina navrot qilingan. Yo'q, yo'q. Kredit bor ekan. Yurgan aka, qani buni kaldi? Avtomat korobka. Mana lyuklari. 2019 avio qana. Ko'rsating mashinangizni. Aka yurgani qancha? Qalt qani kal? 230 ming aka, 230. 230 ming yurgan. Xo'p bo'ladi. Ko'rsating Husanboy so'rashyapti men. O'z bormaysizmi? 2019 yil. Avio. Kredit bor. Ko'rsating mashinani. Ko'tarib qo'lingiz. Sog' aka. Yarim soat ketadiryas endi. E, urushmanglar, e. Mana, oching aka, orqani tezroq. Xo'p bo'ladi aka. Yo'q, qayerdan ochadi buni? Ochaylik. Vodiy mediaga. 2010 yil maksimiz bor ekan. Mana. TTC nomer arendaga. 90 talik. Ha, italyanski. Italyanski? Gap yo'q. Qani, tagini ham olaylik. Uf. Shunga qilingan. Zapaska baloni ham normal holatda. Sara svet, TTC 2012. Petnosi bor, kraskada. Uchinchi pozitsiya avtomat korobka. To'g'a, jicha gapirmay turing, gapirib oling iltimos. Qancha dedik? 7000 kami bor. Variantga beryapmiz aka. Avtodega gapir. Variantga kelishyapmiz. Demak, 3000 pulimiz bor. 3000. 3.5 ming. Xo'p, deng 3.5 mingga. Keng, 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 keng. Qo'lni bering. Qo'lni bering men sizga. Kelishyapti aka. Kelishilyapti. Avtodega gapir.
2013 yılda işlep çıkarılgen Nexia 2 hafta maşinamız kadarlı dostlar. Kraskası 30%. 30%. Balona yangi 15 tane. Yap yangi balon. Bana. 91 ile 600 ve 2000 km. 2013. Atlant akumulator. Motorları bana. Hidralika. Простое. Гидравлика. Редуктор. Котта удары ума автомашина мы заки? Йо, йо. Котта удары ума. Вот я страшный калтарь ю. Суяна. А, достар. Чехол вали льон. Юргенна 206 ми юрген. Sali temir metan balon. Dokumentlar joyda dedik. Dokumentlar joyda. Mana avtomashinamiz baloni, zapaska baloni bor. 2013 kraska 30%. A, yurgan 206 ming. Nech pul dedi aka? Nar qarchimiz 5200 so'lab 5000 pastga beramiz. 5000 dan tushib beramiz mana do'stlar. Variantga beryapsizmi? İki yarım bir pul. İki yarım bir pulumuz bu. Koyanı çi? Koyanı bir yıl. Ana iki yarım minge bana dostlar. Bir yıl geçer o ait. Geliştik. Telefon numarı da ait var ya ki? 91-288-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 88
mashinamiz mana qadrli do'stlar. Kraska toza. Mana baloqlar yangi. Deyarli yangidek. Birinchi pajsa aka. Xo'p, mana motorlari. Atlant akkumulyator, gidravlika, без кондиционер. Редуктор. Dokumentlar joyidami aka? Birinchi pajsa bo'lsa bu ruchnoy bo'ladi. Mana dilerlari yurganini ko'ramiz. 115 ming yurgan. Audio sistema va avtomashinamiz orqa holati. Kapot ochdik va sekin astalik bilan yo'lni ko'rsatamiz. 100 salimi bu aka? 100 sali temir metan balon. 100 sali zapaskalar ya'ni yangi. Mana. Pollar ham yap yangi. Kraska tozaladik, yangi. Zapaska balon 100 sali temir metan balon. Kraska toza 2015, yurgani 115 ming dedingmi? 115 ming. Yurgani 115 ming. Xo'p, nech pul dedik? 7000 biroz kami bor. Mana do'stlar. X2. Variantga beryapmizmi? Naqd pul. 2014 ga 2016. Tozaga ustiga sepilgan. Litsenziyamiz bormi aka? Hamma yo'q bor. 2014 ga 2016 mana. Do'stlar, gidravlika, akkumulyatorlari ham normal holatda. Reduktor. Bu без кондиционер. Mana do'stlar, dokumentlar joyida. Litsenziyasi ham bor. Normal holatda. Balonlari yaxshi. Ustali temir balonlar, mashina tozaga sepilgan, eng muhimi. Tozaga sepilgan. Ey gapi, mana. Polik gilamchalari ham bor ekan, olib qo'ygan ekanmiz. 206 ming yurgan. Ana audio sistemasi. Kolonkalari. Orqani ochamiz.
100 taliga bu aka. 100 tali temir balon, tozaga sepilgan. Temir metan balon, kraska tozaga sepilgan. Balon zapaska hamma yo'g'i bu. Mana zapaskasi ham bor. Demak, 2014 ga 2016 toza kraskaga ustiga sepilgan. Dokumentlari joyida, litsenziyasi ham bor. Yurgan 206 ming. Nech pul deyapmiz? 5.5 inchcha kam bor. Variantga beryapmizmi? Qo'lni bering. Variantga. Variantga. Ketdik. 3000 bo'pti. Ana 3000 pulimiz bor. 5.5 inch bersangiz, ozgincha sharoit qilib berib turgan bo'lasiz. Boshqacha kelishamiz. Variantga ham 5 ta mashina bor, 5 og'da bittasini kelishamiz. Ana, 5 ta avtomashinamiz bor, 5 alasidan bittasini kelishamiz. Xo'p. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinamiz mana. İltimoslarga bino kraskasi orqa kriloda bor. Aka buni kraskasi qayda bor? Birinchi pozitsiya ekan, Atlant akkumulyator, son stramblyor, gidrolika, без кондиционер редуктор. И ана. Сал узорога тұрамыз. Балонлары мана. Нима? Яңы емес бу? Нормал халат. Егесі мақтыйды ди. Мана бак ойларды чыраулары бар. Бірінші пайсы. Мана. Чехол поликлелиум юрганыны көрсатамыз. Ana 399 ming, 400 ming. Sizga bo'laveradi. Magnetofon. Yusali temir metan balon. Dokumentlar joydami aka? Dokumentlar joyida. Zapaska baloni yap yangi. Ana. 2009 kraska orta kriloda bor. O ana ko'rinib turibdi. Yurgani 400 ming. Nech pul deyapsiz aka? 5.5 kami bor. Variantga ham beramiz. Kelishaveramiz. Variantga kelishyapmiz. 2.5 ming pulimiz bor. Maylimi? 2.5 ming pul bor. Xo'p, deng aka, musofirda yurib, yurtdoshlarimiz qiynalib pul topyapti. Keyin qo'lni bering. 2.5 ga. 3 qilsak beryapmiz. 3 qilaylik. 3 qilsak beryapmiz, ha? Aniqmi? Ana, do'stlar. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Mana, Nexialar ko'payib ketdi. 2008 iltimoslaringa binoan eng ko'p so'ralgan avtomashinalarimiz Spark hamda Nexia bo'lganligi uchun har xil turdan bor. Son stramblyor, Atlant akkumulyator, gidrolika, без кондиционер va reduktor. Mana baloni deyarli yangidek. Baloni ham kapot va kriloda bor. Mana. Chexol lelyoni. Yurgani 321 ming yurgan. Audio sistema. Sotilib ketsin iloyi. Aka, orqani ochib qo'ying. Bo'ldi. 100 tali temir metan balon. Zapaska baloni ham yaxshi ekan. 2008 old kapot va kriloda bor. Balonlar yap yangi, 100 tali temir metan balon, zapaska baloni ham bor. Nech pul dedi aka? Nech pul dedik? 5.5 ming. O ana, arzonga ham bor ekan o mashina. 5.5 ming kami bor. Mana do'stlar. 2010-yilda ishlab chiqarilgan kraska qanaqa dedik? Ketma kraska. Qaytdi, qancha bor? Kriloda bor. Ko'p emasmi ish qilib? Balonlari deyarli yangidek, holati yaxshi. Mana 2010 lyuks konditsioner,
аккумулятора, гидравлика, редуктор. Люкс кондиционер. Юрган Курилихчи айнды. Салонларымыз, мана, достар, чехол, лилионин. Юргана 171 000 юрган. Авди система газ орнатылган. Odamlar bilanmas degan. Ha, siz shuning uchun olmadim-da. Odam savdosiga aralashmaymiz. Mana 100 tali temir metan balon. Zapaska balon ham bor. 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Kraska kriloda bor, old kriloda. Yurgani qancha dedik? 171 ni yurgan. Xo'p, nech pul deyapmiz? 100 tali temir metan baloni bor. 5.5 ming kami bor. Variantga beryapmizmi? Faqat naqd pul. Xo'p. 2010 yil matchimiz bor ekan. Nechinchi yilda ishlab chiqarilgan aka? 2014. 2014 yilda ishlab chiqarilgan. Mana degana kerak. Kashmir rang. Краскасы капотта, олды капотта узды. Крилода ям бо. Мына аккумулятора, гидравлика. Метан орнатылган. Мына баллонлары көрүп турсуңар. Достар мана. Йок. Чехол полик. Қанаки калты? Қанамда. Калты. Не юрганы қанча дедик? 170. 170 ми юрган. Хоп. Матисларга запасга балонга тушадиган 35 тали. Параман балонимиз бор экан давлет. Ами юрган бале ҳолат экан. 100 талими бу? Ҳа, 100 тали темир метан. 90 тали темир метан балон. Ochaylikchi. Ye, zapaskasi ham bor. Bor, bor, bor. Olib beramiz. Vodi Media aka bizik. Vodi Media. 2013 yil. Ikkita vodi bozor bu. Boshlanish krediti bor. Nech pul dedik? 1 yillik krediti bor ekan. 6000 kami. 6000 kami bor. Qimmat u. Kelishamiz. Kelishamiz variantga. Kelishaveramiz. 3000 pulimiz bor. Yo, 3000 ham bor. Bering 3000 ga. 3.5 ming pulimiz bor. 4000 ga kelsa. 4000 o'zi salkam o'zining narxi bo'lib qolyapti unda. 3.5 ga beravering. To'ladingiz. Bor qolyapti-da 3.5. 3.5. Kelishamiz, ketdik ana, bor baraka. Ha, o'shanaqa. 2002-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashina emas. Kraskasi qanaqa dedik? Aka. Kapot kriloda bor. Katta udari yo'qmi? Balonlar deyarli yangidek. Bez udar. Bez kaldi. Zor. Son stramblyor. Gidralika. Reduktor. Metan o'rnatilgan. Motorlar yaxshimi aka? Yaxshi. Rasxot yo'qmi? Yo'q. Ana, oho, ishlar zo'r-ku. Ancha hol. Polik. Lelonin. Ichki holati a'lo darajada 388 ming yurgan. Mana avdi sistemasi, kulchalari. 2015 yil. Pioner Sambofia. Ochilmabdi. Yusalimi bu aka? Yusali temir metan balon. Dokumentlar joyida. Hamma yo'q zakon. Mana zapaska baloni ham bor. Yedirilib ketdi-ku. Har qalay zapaska balon bor. 2002 yilda ishlab chiqarilgan. Krilo va old kapotda kraska bor. Yurgani 388 ming. Nech pul dedi aka buni?
تور یاری می براز که همه بار من نیکسی ایکی افتا ماشین همز دوستلر مکری اسفالت رنگ دیگه اکینچ پرچیسه من 2015 لکس کاندیسینر گیدرالیکه برو آلت مطور مطور لر آلا درجه ده ریدوکتر میتم ارنتلگه Ну, брос, зорода нам надо. Балонлары хрыл копты. Ана, яп янги. Документы джой дайки? Зор. Ана, чехол. Хом болады. Юрьянны корсатамыз. 57 мин юрьян. Kimi xarab qolyapti? Kapot ochib qo'y. Ochdik. Anasa 100 talimi bu aka? Yusalik temir metan balon. Tushmagan zapas balon. Zapaska baloni. Tushgan lekin yurmagan. Yurmagan. Bo'ldi, xo'p. 2015. Yurgani 57 mingmidi? 57 ming. Kraska toza. Ikkinchi paytsa Yusalik temir metan balon. Nech pul dedik? 7,5 ga beramiz. 7,5 ga beramiz. Kami yo'qmi? 7,5 naqd pul bo'lsa mana 2. Yap yangi. Nomerimiz aka?